Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, hurmatli tomoshabinlar. Mana bugun Xudo xolasa o'sha eski qadrdon, eski parvoz Abdumonnab akamiz uylariga keldim. Taklif va talablarga binoan minglab odam shu Abdumonnab akani uylariga keling, video qiling degan ekan. Talablariga qani bismillah. Abdumonnab aka, yashaydilarmi? O'zlarining xabarlari yo'q. Mana Xudo xolasa kommentariyada minglab odam Mannon akaga bir salom yo'llang dedi. Assalomu alaykum. Abdumonnab aka, bormisiz aka? Bormisiz? Charchamay. Ishlar yaxshimi aka? To'ylar kuchayib ketdi. To'y ko'payib ketdi, qarindosh urug'lar, jiyan uzatdik, qiz uzatdik, yana qilib ko'payib ketdi. Xullo rahmat aka. O'zi 1,5 oy bo'ldi ko'rishmaganimizga. To'y shu paytda to'y tiqilib qoldi-da. Oshna o'g'aylar to'y. O'zingiz tinchmisiz aka? Ular salom yo'llagan muxlislar nomidan salom. Gap yo'q. Tinch, sog', salomat ishlayman. Gap so'z yo'q. Omadingiz bersin. Rahmat. Shunchalik so'rab naqdi. Gap so'z yo'q. Endi rasmiy sizni ko'rgani keldim, bir ko'ra bir qish kunda yo'qlab ketay dedim-da, quruq bo'lsa ham. Xullo rahmat. Endi haligi Mamnun Abdumonnab akada zotlardan bormi, jo'jalardan bormi, qanaqa bo'lyapti yozadi kommentariyada tuxum. O'shalarga javob berish uchun bir tomosha qilib qo'ysa bo'lamadimi? Yengil. Ha? Zotlardan. Zot uzilmaydi, Xudo xolasa borini yashirmasdan ko'rsatamiz. Ha? Ochib chiqadi 3-4 kunda. Gap so'z yo'q. Gap yo'q aka, gap yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Xudo xolasa bugun Abdumonnab akamiz zotlarini tomoshaga qo'yamiz. Imkon qadar sizlar uchun bo'lyapti, like-ni banglatasizlar. Kamidan bir 2000 ta like yig'masak bu videoni olib tashlayman. Chunki ancha men uzoq yo'ldan keldim. Tog'li toshlardan kezib keldim, ha. Abdumonnab akam oshib chiqqandan boshlaylikmi? Oshib chiqqandan. Abdumonnab akamda tabiiy inkubatorlari bor, tovuqlari bor, 5-6 ta. Kurik bo'ladi, oshib chiqadi, dakansa yana tagiga tuxum qo'yib o'riladi bak. Ana bismillahirrohmanirrohim ko'rib qo'yarlikchi. Voy mashalloh. Mana. Tagida jujasi bormi? Bola tuxum endi ochadi, işte. Ochadi, ha? 3-4 kunda. 3-4 kunda o'tadi. Oshib chiqqani ham bormi og'ir? Ochib chiqib katta-katta bo'lib qolgan. Bunda nechta bor tuxum? 10 bitta. Ha, bunda 11 ta tuxum bor ekan o'rtaga mana. Gap yo'q. Endi mana shu firmaga kirib kelamiz. Haligi ha, haligi 15 taliklar nevaralaridan ham bormi avlodlari? Avlod, ajdod, nevara, chevaralari. Qizlardan oldim qayta o'zim. Ha? O'zingiz qaytarib oldingizmi? Oldim shu qizim. Gap so'z yo'q. Nevara qizlaridan yo rodnoy qizlaridanmi? Rodnoy qizidan oldim. Gap so'z yo'q. Ko'ramiz. Jo'natishdi. 15 talik Samarqandga ketgan edi, ha? Samarqandga ketgan. Voy joning sog' bo'lgur. Bu qanaqa ekan buni xo'roz? Ben şu keldi şu 15 talikda ulu. Ulumi bu? Qizi bilan. Ha. Samarqanddan o'zingiz zotidan qaytarib oldingizmi? Oldim, sotib oldim. Voy mashalloh, bu tovuq qarang. Juda chiroyli murdakan tovuq, ha. Gazlari uzun. Nuqul yurigini boqasiz aka. Endi bu hashaka nima? Inkubatorda bu ya? Jiyandigidan Eljon jiyan qishlog'imizdagi. Ha. 2 yil yaptib bolasini ochirdim. Bolasini ochirdingizmi? Gap so'z yo'q mana. Bular tuxumdami? Yo'q, mana shu tuyapti. Mana Mana shu tuyapti, ha? Tuyapti, mana piqa. Ekip ekan o'rtoqlar, toji ham, pilotkasi ham zo'r ekan, ha, makan. Chotki makan ekanda, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bundan tuxum bor, ha? Bunda tuxum bor. Mana xo'roz yaqinroq. Shuni ko'tarib turing shashini. Juda bir haqiqiy shu 15 talikni eslatdi, ha? O'zi eslatdi. Bu hali bola cho'ja ekanda hali bu. Mana turishini qarang, rangi ro'yini. Ushalmaganda kelgandan ushalgan yo'q, qo'yib berdim. Mana joning sog' bo'lsin. O'rtoqlar, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mash puliga bitta o'tamizmi aka? Bitta o'taylik aka. Obunachilarimiz qilsin. O'rtoqlar, xo'rozni qarang. Eslatdimi? Men esladim. Shu endi 100 talik demasam 90% o'xshabdi-a? O'xshabdi. Gap so'z. Qanoti dog'i yo'q ekan xolos. Bu bedani bor. Shu pilotkali makondan sotib olish kerak-da. Yaxshi chiqadi. Uni tuxumlaridan bor xudo xolasa. O'rtoqlar, endi qor, yomg'ir, loy bo'lyapti. Qor bo'lmasa ham bizda shu Toshkentda qorning loyi bor, bizda havosi bor, yomg'ir bor. Har kuni yomg'ir yog'yapti, Xudoga shukr. Voy mashalloh, mana ekan makon. Buni ko'rdimmi o'tkazib bera? Ko'rgansiz, buni o'ta yirik ekan. Necha kilo bu? 4,5 kilo. 4,5 kilo. Mana haqiqiy 4,5 kilo zot. Mana bu yerda bo'ladi. Yirikligini qarang. Gavda. Voy joning sog' bo'lsin. Endi o'zimizni kuldi bo'ladi. Bu o'zingizni kuldilar, chempion kuldi bolalar, ha? Kuldi bo'ladi. Bu makonlar tuxum kirmadimi? Yo'q, hozir bularda havo qoratib qo'yapti. O qoratib qo'yapti, ha? Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu ham o'ta yirik. Makyonlar chakana makyon emasda. Bu cho'ja ekan, ha, bu yoshak. Kechkiroq. Yeniski. Mana kul qanaqa, qaysi oy? Martda oxiri. Martda oxiri.
Yirikkina ekan ama. Hamtanasi. Bu qora qanaqasi zot? Mana shu bitta o'g'il. Hamtan ha, bitta. Yana boshqa. Yana boshqa. Mana kullar tuxumga kirmadimi hali? Yo'q, uchinchi makallar kirgani yo'q. Bu kullar qolib ketgan kullar ha? Ha, O'zimga olib qolaman degan o'zimga kullar. olib qolaman. Katta bo'lib yuzlari qizarib qolibdi. Xo'roz bosyapti-da. Endi tuxumga kirib borsa kerak bular. Kiraveradi hozir. Chillada kiradi-da. Chillada kiradi ana. Ana tomosha-yu, mana tomosha. O makiyonga o'ta go'zal makiyon bor. Shalpangmi bu aka? Bang. Sen ushlashni iloji yo'q uni, ha? Yo'q, uni ushlashni iloji yo'q. Yo'q, turkat. Voy, xo'rozmi deysan, ha, turishidan ha, aka. Parlari ham o'ta toza ekanda. Bu sotilmaydimi shalpang? Yo'q. Bolaga oldim. Bunga endi shalpang xo'roz qo'shasizmi? Yo'q, Yo, kariyami? kariya qo'shaman, mana shu kunni qo'shaman. Lekin toji bunaqa shalpangnikidek osilib ketgan emas, lekin tikka tosh chiqadi, ha? Tosh chiqadi. Zo'r chiqadi. Buni qarang, o'ta chiroyli ekanda. Yaqinlashtirib olish imkoniyati bo'lmayapti. O'ta hurkayroq ekan. Bu martoqri ekan xo'roz. Aprelda boshlagan endi, ha? Bu shalpang ham tozasidan ekanda, yirik ekan. Buni hamtanasini chiroqchiga sotdim-da sanoqim, mana shu hamtanasini. Ajoyib. $150 berdim men. Xo'rozini ham ekanmi? Xo'roz. Xo'rozini. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bardovoy kul ekanda, o'ta chiroyli kul ekan xo'roz. Mana o'rtoqlar zotlar uzilmaydi. Yetarli xudo xolasa. Tuxum so'raganlarga makiyonlarni qarang. Qaysi makiyondan desangiz, mana shu makiyondan deb bo'laverasiz. Kelib qoladi shu turkunda. O, yirik makiyon tug'yapmi qorasi? Qora tug'yapti. Qora tug'yapti, tashqaridagi tug'yotgan ekan. Ichkaridagi Birdan apar. 3ta bor, uchalasi tug'yapti. Ichkaridagilarni ham ko'ramiz. Mabodo ichkarini YouTube'ga chiqarilmay qoladigan bo'lsa, Instagramga video qilamiz. Ko'rib va maza qilasizlar. Instagram ham lotinchasiga Hoshimov TV deb yozsalaring chiqadi. Hab chiqib ko'ramiz, ha? Hab chiqamiz ham, gapsiz yo'q. Telegramga tomoshalarni qo'yib qo'yamiz. Bitta bekorchilar bor ekan. Men ko'rdim. Kuljo'jalarini, yengil yoshlik paytidagi yengil bekorchilarni Telegram kanaliga albatta qo'yib qo'yamiz. Admon akamda yaxshi zotlar bor. Voy, joning sog' mana. Qishda bugun 15-dekabr, ha? 15-dekabr. O'rtoqlar, 15-dekabrda bo'layotgan voqea mana. Sog'lom, beg'ubor, hech qanaqa aybi nuqsoni yo'q. Mazza qilib tomosha qilsa bo'ladigan gap so'z yo'q. Xudo barakasini bersin. Ichkariga kiramiz endi. Ichkarini bir tomosha qilib chiqaylik, ha, o'rtoqlar. Yaxshi pulga sotib beraman. Yaxshi pul bo'lsa, qo'llari bor, ukasi bor, bilasiz. gap so'z yo'q. Yaxshi pul berganga mana, ha? Bundan siz zot oldingizda bolalardan, ha? Oldim, hozir mana shu makiyonlar hamma shuni qizlari. Gap yo'q, gap yo'q. Xo'rozlar ham shuni. Chotki, o'rtoqlar, chotki, o'ta go'zal. Mana shu qora ham shuni bolasi. Bolasimi? Bolasi. Voy, mashalloh. Qo'yapti shuni qora. O'zini ham turish bo'lakcha ekan, ha? Kalla ham o'xshagan, только rangi nog'on olasizmi? Mana kalla toj bir xilda. Toj bir xil o'rtoqlar, bashara yuz bir xil. Tumshug'igacha bir xil ekan, ha? Oyoqlari qo'ydi. O'ta go'zal ekan, o'ta. Turklar 600 chiqdi u kun tatqan. Bu ham borib qopti, turklar. Borib qopti, xudo xolasa. To'lib qopti-da. Gap so'z yo'q. Joning sog' bo'lsin. Gap yo'q. Buni qo'yib yuborib bo'lmaydi, ha?